assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang aka <tip> og'irdoq psariazga qarshi nimadirlar bormi albatta bor oq oqdog'larni ok vitiligo turi bo'yicha bor hindistonda ishlab chiqarilgan maz bor, de, boğuladı, va tabletkalarimiz bor bu narsalarni bir kurs лечениyasida 40 kunlik bo'ladi 40 kun mobaynda foydalanib rezultatini ko'rishingiz mumkin bu mahsulotlar moskva hamda sankt peterburgni sof savdo internet magazini do'konlarida joylashgan va moskvani barcha joylariga metrolar bo'ylab доставка бесплатный rossiyani boshqa shaharlarga cчeрeз pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz assalomu alaykum aziz muxlis aqsh prezidenti jo bayden ukrainaga yangi harbiy yordam paketining hajmi uch yuz yetmish besh million dollarni tashkil etishini ma'lum qildi hujjatda kiyevga uch yuz yetmish besh million dollargacha mablag' ajratilishi haqida xabar berilgan u boshqa narsalar qatori ukrainliklar harbiylarni tayyorlashga ketadi avvalroq reuters agentligi bayden ukrainaga -like yangi harbiy yordam paketi ajratilishini e'lon qilgani uning tarkibida o'q ok dorilar artilleriya va zirhli texnikalar borligini ma'lum qilgan edi pentagon matbuot xizmatiga ko'ra aqsh ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma to'rtinchi fevraldan beri ukrainaga o'ttiz -like besh milliard dollar jo bayden aqsh prezidenti bo'lgandan beri esa o'ttiz olti milliard dollar harbiy yordam ko'rsatdi